100% 0 sikl. Hali zaryad olmagan degani. XR. iPhone XR telefonini 16 Pro korpus qo'yib qo'yilgan varianti. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar. Ushbu telefonimizda atigi 120 dollarga berib yuboramiz. XR telefonining ustiga 16 Pro korpusini bosib qo'yilgan. Orqasida mana shu yerda singan joyi bor, shuning uchun ustiga бронеплёнка qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Telefonimiz batareykasi hali ishlatilmagan, 0 sikl, 100%, hali ishlatilmagan deb hisoblasa ham bo'laveradi. Telefonni ko'rishinglar mumkin, 16 Pro bilan bir xil holatda. Faqat ko'rinishi, ichi emas albatta. Xotirasi 128 GB. Batareya ёмкость ini albatta 100% ko'rsatadi. Ko'rishinglar mumkin, orqasidan вообще 16 Pro'ni o'zini obrazini berib turadi. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib qo'yinglar. Manzilimiz Namangan shahar, Texnopark 84-do'kon. Agar siz boshqa viloyatda bo'ladigan bo'lsangiz, sizga pochta orqali yuborishimiz ham mumkin bo'ladi. Narxi atiga 120 dollar. Ha, qaytaraman. 120 dollarga berib yuboramiz. Kimga qiziq bo'lsa, ushbu nomerlarga bemalol aloqaga chiqib qo'ysanglar bo'ladi.